Kobul toplaganmış. E'tibor bersizlar mana klapan kuygan. Mana shu joyga e'tibor beringlar motorni qaltirashiga mana. Buni yaptım. Xudo xolasa kompressorlarni o'lchab, tayyorlab qo'yib beramiz. Ha, qani? O, zo'r. O, bol, ikkinchisi. Bunisi ham zo'r. Bo'ldi. Otib yuboray deyapti bu datchik. Ha. Bo'ldi. Turchatamiz. Qani? Bo'ldi. Voy, nol. Bo'ldi, 4-chi klapani kuygan. Xudo xolasa galovka ko'taramiz buni. Namanganda Chortog'idan Chortog'idan kelgan mashina. Xudo xolasa, adashmasam bu 4-chi mashinasi ukalarimiz. Oldin ham bir 3-ta mashinasini olib kelib qildirib ketishdi. Zo'r yuribdi aka, 80 mingdan oshib yurdi. Maza qilib meni yuribmiz, buni ham qilib berasizlar dedi. Galovkada klapan kuygan, ko'rdinglar, davlena kompress pas. 4-da klapan kuygan. Ochib tayyorlab motorni ham ko'rdinglar, qaltirab ishlayapti. Mashinadan turadigan qilib qilib beramiz akalar. Bizni kuzatishda davom etinglar. Video yoqqan bo'lsa bitta like bosib qo'ysanglar bo'ldi.